Ya assalomu alaykum do'stlar. Siz Turkiya bo'ylab kanalni tomosha qilyapsiz. Siz ko'rib turganingizdek, endi sochlar bir cho'sqa qilib, chiroyli bola bo'lib oldik. Bugun seshanba, dam olish kuni. Hozirmiz. Obraham bilan kanal oldiga kirib, shubha chiqardi, ko'rasizlar. Ketib qoldi. Xullas hozir biz bu yerga keldik. Bu yerga kelib registratsiya qildik. Orqamda turibdi mana. Qara kod orqali registratsiya qilib, qog'oz bor ekan, ularni to'ldirdik. Va 25 lira ujrati bor. Hozir dollar bo'lib taqdim mashga chiqadi. 25 lira narxini to'ladik. Endi hozir o'zlarining seanslari bor ekan. Nechida 5 dan boshlanarmidi? 5 dan boshlanadi. 10 gacha. 5'den saat 10 geçeyken hani bitta seans 40 dakika devam etadiyken yani 40 minut bu yani 5'de bitta seans var, 6'da bitta seans var, 7'de ve 8'de ve 9'da her birisi birer saatten seanslar var. Azı çıkarga kirib uzunuz boşlansa, seansımız boşlansa kurs atıp ot ketaman batafsın. Ungacha dostlar, men hazır vlog tayyorlab qo'yganman, juda kerakli, ma'lumotli. Dilidarimiz, endi mana bu yerda mana faturalar kelgan. Har oy fatura degani bu nalog mana. Pastga nalogni mana shunaqangi shaklda tashib ketishadi. Bu esa oshxonamiz, kirib yuradigan mashina, endi oshxonamizni holati shunchalik. Bu yerda balkon, balkonda mana ko'rib turganingizdek tashqari. İkinci etajda duramız abiz. Hop. Dostlar, eğer hazır saat bizde 5 bölü yaptı. Köçede geçişlerde bitirip alıp durup, üge gelip, anında kanka bana oy mağoy bana su faturası, ileri olgaz, gaz faturalarını hamasını hesaplab durup, men sizlerge hazır kurs atışka hareket kılaman. Kechqurun keli, kechqurun İşlerimizi bitirib olgandan keyin faturalarni hisoblab chiqamiz. Necha bir oyga qancha rasxod ketadi? Nalogni necha pul to'laymiz? Ili uy kiraliklarini, pomni batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Do'stlar, mana fatura naloglarni mana bu postga joylagan, postga qo'yadigan joy bor. Mana bu yerga mana postga qo'yadigan joy bor. Chekka mana tashib ketishadi. Chekka mana tashib ketishadi. Bu yerdan har birta doira egalari olishadi, uylariga kirib ketishadi do'stlar.
Zorlu köçede gibi bir kitle işlemimiz var. Şu anda halka yanı çıkıp gitti yapmış. Günlerinde 2022 yılda Türkiye devletinde yaşayış şartlarını azgine yapar bud kitaman, rasyotlar da yapar bud kitaman. Kendi video turşumdu kurdunuz ve hazır bir mabur, neçbil aylık kiralık beraman, arenda beraman, ili fatura nalokla neçbil kiladı, ili bir aylık rasyotlarımdı. Bir mabur sizler bana bir gelikte, hesap kitap kılamız bana, kulum gibi bana otta daftarım boyunu, hesap kitap daftarım bu, uzun aşı kitap, hesap kitap daftarımdı. Utkan oylarda ili bu oygi rasyotlarını bir mabur sizler bilen tanıştırı utki tamam. Kamera bu yokta uzunlu karı yapman eken, kamera bu yokta eken, min bor uzun. Aytki buyurmesli, biz uzunmuzca alina kangemasmız, blogger melogermasmız, prosta oddi bir musafir yigit desek ham bo'laveradi. Hozir mana kelinglar, birinchi navbatda uyimizni men yashab turgan uyni arenda puliga to'xtalsak do'stlar. Men ko'rib turganlaringizdek 2 xona, bitta salon uyda turaman. Ko'rib turganlaringizdek men oyiga 1950 lira pul beraman. Hozir bu degani dollarga hisoblasak, hozir ekranda chiqadi dollarga. Dollarga qarab fikr yuritmanglar, chunki Turkiyada dollar narxi yo ko'tarilib ketadi, yo tushib ketadi, yo tushib ketmaydi-yu, ko'tarilib ketadi. Borgan sari ko'tarilib, ko'tarilib boradi do'stlar. Oyiga 1950 lira ketadi. Va keyingi bosqichimiz do'stlar, oyiga faturalar, naloglar nech pul kelishini o'zim sizlarga to'xtalaman, ko'rsatib o'taman. Mana bunday mana ko'rganlaringizdek nalogimizning nimalari bor? Qog'ozlari bor. 3-chi oyda, ya'ni mart oyining kelgan faturalar 2022 yilda naloglarning narxlari ham oshdi, ya'ni doğalgaz, suv, elektr faturalarning narxi oshdi. Men hozir sizlarga bir-bir tanishtirib o'tkazaman. Elektrni elektr nalogining narxi bu oyiga 1175.5, ya'ni 175.5 lira elektr kepti. Hop, keyingi faturamiz, keyingi nalogimiz suv nalogi 99 lira kepti masalan. Gazni nalogi 370 lira kepti do'stlar. Hozir birma-bir o'sha lirani hisoblab chiqamiz. To'plam nech pul bo'lganligini hisoblab chiqamiz. Masalan, oyiga gazimiz 372 lira. Svetimiz, elektr ya'ni elektrimiz neç bil kepti? Hop, elektrimiz 175.5. Suvimiz 99 lira kepti. Hammasini qo'shib chiqamiz. Do'stlar, mana gazning faturasi, elektr faturasi, ili suvning faturasini bir-biriga qo'shib chiqdik. To'plamda 641.5 lira pul chiqardik. Hop, bunga qo'shiladi endi internet. İnternetimiz 134 lira. 641.5'ga 134 lira internet faturasını, internet nalogini qo'shsak 775 lira mart oyining nalogları çıktı xolos. Bundan kelib chiqilgan holda dollar orqali tushib ketmasdi chiqadi. Nech pul dollar bo'lganligi ko'rasizlar. Hop, keyingi aytiladigan gapimiz do'stlar. Agar mabodo 2022 yilda kelib kvartirasini ne'mat qilmoqchi bo'lsanglar do'stlar, hozirgi vaziyatdagi kvartiralar narxi juda ham ko'tarilib ketgan. Nimaga desanglar, mana bu Ukrainada urush bo'lganligi sababli Istanbulning hamma joyida 50-50 narxlar ko'tarildi. Endi biz bu narxda 1950 lira berishimizning sababi arzon beryapsizlar ekan deb o'ylasanglar, biz 5-6 yildan buyon shu uyda istiqomat qilib kelamiz do'stlar. Uyning egasi yaxshi. Har yili 100 lira 100 lira zam qiladi, ya'ni qo'shimcha pul so'raydi har yiliga. Ili mana bu pandemiyadan keyin 300 lira zam qildi. Normalda, ya'ni pandemiyadan
oldin 1650 lira pul berardik, endi hozir 300 lira zam qildi. 1950 lira pul bo'ldi. Lekin boshqa joylarda bunaqa emas. Boshqa joylarda albatta qimmat bo'lishi mumkin, rayoniga bog'liq. Baribir 1000-2000 liraga uyni topish qiyin masalan. Sentralni joylarda shuni diqqat bilan eshitinglar, sentralni joylarda. Ya'ni Zeytinburni, Bakirköy, Baxchilevlar, Shirinevlar, shu valiga ishlar, tekstillar ko'p joylarda, ishlar gavjum joylarda juda ham qimmat bo'ladi. Bor Istanbulning chekka joylarida, Esenler, Beylikdüzü degan taraflarda ham bor. U yerlarda masalan 1500 liraga uy olsanglar bo'ladi, 1400 liraga, 1700 liraga lüks chiroyli uylar olsanglar bo'ladi, lekin Istanbulning chekkasida joylashgan bu uylar. Shuni inobatga olasizlar do'stlar. Endi O'zbekistonda turganlar ko'plari o'ylashi mumkin. Oilam bilan boraman deydi. Ili biz bolalarimizni o'sha yerda o'qitib, o'zimiz faqat shu yebishtiga, ro'zg'orga tervatib, aylantirib yashasak bo'lami deydigan obunachilarimizga javoban aytishim mumkin. Masalan, bironta uyni sinemat qilmoqchi bo'lsanglar, sizlarga bo'm-bo'sh uy beradi. Bekordan bekorga men sizlarga uyimni poni kirish qismlari ili uyimni tanishtirib o'tmadim. Chunki sizlarga yangi sinemat qilmoqchi bo'lsanglar, sizlarga bo'm-bo'sh uy beradi. Masalan, bo'm-bo'sh uy bergandan keyin o'zingiz nima qilishingiz kerak, gilam olishingiz kerak, mana bunaqangi divan olishingiz kerak, ili oshxonani to'ldirishingiz kerak, qozon, tovoq, balay battar, televizor ili Wi-Fi tortishingiz kerak, internet tortishingiz kerak va hozirgi vaziyatda masalan elektr, mana bunaqangi nalog, suv, gazlarga o'zlaringni nimalaringni o'zlaringni nomiga o'tkazishlaring kerak bo'lyapti hozirgi paytda. Chunki hozir juda ham bir qattiq turyapti. Mana bu dokument olmoqchi bo'lganlar uchun masalan nufus qaydi degan narsa bo'ladi bu yerda. O'sha yashab turgan manzilingizni ro'yxatga olingan nufus qaydi, propiska, ya'ni propiskani notardan tasdiqlangan holda, uyning egasi bilan tasdiqlangan holda shunaqangi so'rayapti hozir yangi dokument qilmoqchi bo'lganlarga. O'shanchin 2022 yilda Istanbulga kelib, kvartirasini nimat qilib, Istanbulda istiqomat qilish juda ham qiyin. Hozir men sizlarga bekordan bekorga mana bu naloglarni hammasini bir jam qilib to'plab aytmadim. Buning bir katta sababi bor, chunki masalan, libo odam kvartirada qolmoqchi bo'lsa, o'rtalama xuddi shu narxda kelyapti, 700 lira, 800 lirada kelyapti. Endi masalan, necha xona, 2 xonalik yoki 3 xonalik kvartirada turmoqchi bo'lgan do'stlarimiz yoki bo'lmasa, o'sha qo'shilmoqchi bo'lganlar oyiga necha kishi turadigan bo'lsa, masalan, 4 kishi turadigan bo'lsa, 8 lirani 4 ga bo'lib tashlaydi. Hech birdan tushsa 200 liradan tushadimi, 150 liradan tushadimi, u uyning necha kishi turganiga bog'liq do'stlar. Shuningdek, rasxodlarimiz mana oyiga chiqardik. Necha pul rasxod chiqishini oylik maoshlarda to'xtalsak endi hozir do'stlar 4000 lira, eng yaxshi oylik 4000 lira, 4500 lira bo'lyapti. Yangi kelganlar hozir 3500 liradan boshlayapti, 3000 liradan boshlayapti. Endi oldingi jicha orqaga qaytarib turib meni hisoblab chiqqan o'sha faturalarni, rasxodlarimni o'sha oyliklaringdan o'zi hisobini qilaverasizlar do'stlar. Uyning ijara narxlari 2000 lira bilan 3000 lira o'rtasida almashadi, farq qiladi. 2000 lira bilan 3000 lira o'rtasidagi narxlar 2500 bo'lishi mumkin, 2600 bo'lishi mumkin. Buni inobatga olasizlar. Faturalarni narxi oyiga 300 lira yoki bo'lmasam 200 lira. Buni ham inobatga olasizlar. Endi necha kishi turmoqchi bo'lsanglar, endi ishlash sharoitlaring oyligi 3000 lira, 4000 lira. Buni ham hisobga olasizlar. Endi dollarga keladigan bo'lsak, hozir dollar 1495 lira bo'lyapti hozir. Ya'ni bu degani 1500 lira bo'lyapti. 100 dollarlarning 1500 lira. Endi o'zlaring hisob kitob qilinglar. 4000 lira oyligi olsalaring do'stlar, necha pul bo'lyapti? 200 dollar, 250 dollar bo'lyapti oyiga. Yangi kelganlar uchun 250 dollarda. Endi buni tasavvur qiling. 50 dollarini rasxodlarga chiqarib yubordingiz. Fatura, elektr, ili uyni ijara haqi necha pul bo'lyapti? 50 dollar indamasdan qafadan ketyapti. 200 dollar yoningizga qolyapti. Xo'p. Endi hozir har hafta izin bo'ladi tashqariga chiqib ovqat yeyishingiz bor. Ustozingiz bor, kiyimingiz bor,
bollar bilan aylanib İstanbulda kezishlayin bu tashqaridagi narxlar osmonda bo'yotibdi. Ya'ni yog'larning narxi ko'tarilgan, kartoshka, piyoz, shakar, un, hamma narsaning narxi ko'tarilyotibdi. Har haftaga 300 liradan masalan nimalaring ketadi, rasxodlaring ketadi, uylaring, o'zlaringga rasxod ketadi 300 liradan. 100 liradan yo bo'lmasam 50 liradan to'pli turgan bo'lsanglar berasizlar, ya'ni produktaga 100 lira berasizlar yo bo'lmasam 150 liradan beriladi. 4 kishi turgan bo'ladigan bo'lsa. Endi bularni jamini hisoblab chiqsanglar, aziz do'stlar, o'zi yonlanga pul qolishi 100 dollar, 150 dollar pul qolyapti, xolos. Ha, bo'lishi mumkin, harakat qilganlar topyapti. Masalan, shanba, yakshanba kunlari ham, hali dam olish kunlari ham o'zlari ishlab harakat qilyapti-yu, lekin o'sha harakat qilganlar ham 300 dollar, 250 dollar topyapti. Xullas do'stlar, videoyimizni tugatsak ham bo'ladi. Uyimni ko'rib chiqdilaring. Mana barobar o'tirib, nalogni, oylik nalogni ko'rsatib o'tdim. Hozir men sizlarga o'tgan oyni rasxodini men sizlarga aytib beraman. O'tgan oyda masalan 2-oyda rasxodi 1381 lira faturalarni, naloglarni o'zi ketdi do'stlar. Biz uyda 3 kishi turamiz, men, Shamshod va bir birodarimiz turadi. 3 kishi. Endi bir kishiga 461 liradan tushgan 2-oyda, o'tgan oyda faturalari. Bu faqat nalogni o'zi. Endi 460 liradan 461 liradan tushgan bo'lsa, uyni faturasi masalan 1950 lira bo'ladigan bo'lsa, uyda 3 kishi turgan bo'lsak, 3 kishiga bo'lamiz. O'zlaringiz o'ylab ko'ringlar, nechta pul bo'ladigan bo'lsa, 1950 lirani 3 ga bo'lib olsalar, endi do'stlar, 650 liradan tushar ekan. Ha? Hisob qilinglar endi mana. Ya'ni 1100 lira oyiga rasxodlayin bu. Indamasdan faqat bu uyni rasxod, xolos. Endi bunga qo'shinglar, 400 lira qo'shinglar, mana bir oyiga, ya'ni 100 dollar oyiga rasxodlayin bor ekan do'stlar. Endi do'stlar, qanaqangi bir savollar bo'lsa, uy haqida, ili mana hozirgi vaziyatda 2022 yildagi ish haqida savollar, mana dokumentlar haqida savollar bo'lsa, mana shu kommentariyga yozib qoldirsalaring do'stlar, men albatta o'sha kommentariyalaringga qarab turib, chiroyli blog qilishga harakat qilaman. Hozirgi gapirgan gaplarim bir kerakli ma'lumot to'pladim degan umiddaman. Qo'limdan kelgancha o'zimdan kelib chiqib men aytdim bu narsalarni. Oyiga, ya'ni menga 1500 lira, ya'ni 100 dollar, hozirgi vaziyatda 100 dollar indamasdan rasxodlarim bor meni. Endi bu o'zlaringa havola, kelib turib qanaqangi kvartirada qolasizlar, qanaqangi kim bilan turasizlar, u o'zlaringa havola. 2022 yilda kelib İstanbul'da kvartirasi ne'mat qilib, mana shu yerda qop, hali ro'zg'orda aylantirib, bolalarni maktabga berib, u bu qilganingizcha necha pul ketadi? 1500 dollar plus hozirgi vaziyatda shuncha pul ketadi. Bu faqat uyda olasiz, rasxodlar qilasiz, uyga gilam pilam, haligi divan pivan, u bu narsa olasiz, oshxona jihozlari, balaybatta hammasi bo'lib turib 1500 dollar bo'ladi. Har videoyimda shu uy to'g'risida, dokument to'g'risida aytsam, aytib o'tib ketaman. Uyni kira olmoqchi bo'lsalaring, ijara haqini 3 oy oldindan to'lab kiriladi. Buni unutmaysizlar. Agar emlakchidan bo'ladigan bo'lsa, emlakchiga 1 oylik ijara haqqini shunda berasizlar. Chunki sizlarga uy topib berganligi uchun. 2000 liraga uy topsalaring, 6000 lira cho'ntaklaringdan pul chiqadi. Bu 6000 lirani uy egasiga berasizlar, 2000 lirani emlakchiga berasizlar. To'plam 8000 lira bo'lyapti. Yana nima desak bo'ladi? Hozir yaxshi yana gaplarim kelmayapti. O'ylab yurgan gaplarim bor edi, ular esdan chiqib qoldi. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Savollar bo'lsa kommentariyaga yozinglar. Biz albatta video qilamiz, xudo xohlasa. Bugungi videoyimizni o'z nihoyasiga yetkazdik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Qanaqangi bir savollar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qoldiring. Biz albatta kommentariyalaringni bee'tibor qoldirmaymiz. Qo'limizdan kelgancha oddiygina, soddagina qilib tushuntirishga harakat qildik. Kelasi videolarimizda ko'rishganda ko'rishguncha do'stlar, doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Do'stlar, hozir biz motorni otoparkka qo'ydik. Endi hozir o'zimiz ketmayapmiz, ketyapmiz. Orqa tomonda kelyapti. Bizni orqa tomonda nasıl tashqariga orqamizdagi turgan joy o'sha joy muz pistimi nima deydi? Hozir ichkariga kirib o'sha nimalarni ko'rsatamiz. Nima deydi?
Hangi üçlülerde, hangi başka nerselerde ko'rsatamiz ko'rasizlar. Hayajonli daqiqalar kelyapti çünkü biz hozir o'sha nima qilganimiz tushib ketyapti. Oyog'imizga kankimmi, nima filon, nima deydi? Rolikmi? Rolik emas, nima deydi? Muspistir, etta muspistir dedi uni. Nima asosiga nima deydi? O'zbekchasini nimaligini bilmayman. 20 ming qoldi hozir sizlarga manzarani ko'rsatamiz. Endi normalda vlog olish taqiqlanadi-yu, endi biz harakat qilamiz. Do'stlar, mana ko'rib turganlar endi. Ushbu joy. Biz 2 soat 8 da. 9 da. 9 da boshlanadi. Hokey biz. Hokey o'ynamaymiz, oyog'imizga faqat mana bunaqangi narsa taqamiz. Ili uchishamiz. Aytaman. Yig'ilib tushga qarshi bo'lsa kerak, u ustidagi narsalar, ha? Bu vaqtdan bu. Keçit karayın. Üçüncü oyumuzda bana kafe ile oturup ovkatlanıp çoğu çeydiği joyla varırken. Yaxshi bo'ldi. Eldagi o'rgana oldingizmi? Ha, o'rgandim. Endi o'rganganimda vaqt yo'q. Vaqt tugab qoldi, 40 minut berar ekan. Ya'ni hafta ham kelamiz iloji boricha. Bekki ko'proq qizlar kelar ekan, chunki qomatlarini keltirish uchun. Qomatlarini zo'rga keltirish uchun kelar ekan bekki. Yaxshi, zo'r joy ekan. Taassurotlar qoldi, ajoyib. Ay Muzaffar Guanshi videoni görüp durgan bo'lsa. Nasıl da yonu yaptı ağzı. Çünkü az vaxtlardan keyin uylanadı. Bunda biz yürüyüşlerini görüp